Asqar. Chap oyoqda 3 ta tepasan, o'ng oyoqda 3 ta tepasan. Mo'ljalda aniq olgin. Gol ura olmasang, haligi ochko hisoblanmaydi. Boshla. Yo'q, o'ziga tepding. Qo'y, ishing bo'lmasin bu to'p bilan. Mo'ljalda olib tep. Ha, qara. Arqonni ikki yoniga tep. Gol bo'ldimi? Mo'ljalda olib tep. Yo'q. Qara, bergi tomoni ham bor. Ikkinchi oyog'ingni ishlatyapsanmi? Ha. Bitta gol bo'ldimi? Bitta gol. Va olib kel, qo'y tez. Kim navbatdagi? Men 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 men. Давай, bo'l, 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 qo'yib ber. Bir-biringga yordam ber. Yordam ber. Nurbek. Nurbek tur darvozaga, darvozaga tur. Sen tepganing yo'qmi? Tepding-ku sen. Nurbek tepdi. Ha, tepdi. Uchta gol. Kim qoldi? Bittasanmi? Men bilan anavi bola qoldi. Ha, ha, isming nima? Yangi bola? Javohir. Hozir tepasan. Ber Javohirga san. Javohir, kel. Javohir, kel. Давай. Ha. O't nariyoqqa, narigi tomonga o't. Asqar. Tepma. Ulug'bek, narigi tomonga o'tinglar. Narigi tomonga o't. O'ziga faqat. O'zimga emas. Qani? Qoch. Alamni olaman. Yaxshi, yaqin kelding. Aha, ikkinchi to'pni qara, mo'ljal, mo'ljalga tep. Mana shu arqon bilan shtangani orasiga tep. Yo'q, narigisi yoki bunisiga qaysi o'ng'ay bo'lsa. Qara. Bu yoq yaxshiroq. Bu yoq. Ya bo'ldi, bo'ldi, sen o'rgatma, o'zi biladi. Yaxshi. Давай. Yana, yana oxirgisini Javohir. Давай, harakat qil. Mo'ljalda ol. Yaxshi. Yaxshi. Давай, to'p topib kelib qo'yinglar, tez.